assalomu alaykum hammaga mana bugun mehta qarorini chiqardi yigirma yigirma bo'yicha tushuntirib beraman qanaqa qaror ekanligini mehtadan davlat advokatlari mana bu to'qqiz mingta viza berishni vaqtinchalik to'xtatishni so'ragan to apellyatsiya hal bo'lguncha xo'sh mana shu haqda mana shu talab binoanbu mexta qaror chiqardi bu qarorda mexta davlat advokatlarini talabini vaqtinchalik qonuqtirdi nima degani bu sudni mana bu to'qqiz mingtalik to'qqiz mingta viza berishdi vaqtinchalik to'xtatishdi o'ttiz kunga o'ttiz kunga ruxsat berdi bu deganiki demak hozir bugundan boshlab uchinchi martdan boshlab to uchinchi aprelgacha sudni qarori to'xtatiladi sudni qarori to'xtatadi vizani berish bo'yicha vizani shu so yigirma yigirma bo'yicha uchinchi aprelgacha ana shu sudni qarori vaqtinchalik o'ttiz kunga to'xtatiladi xo'sh ungacha nima bo'lishi kerak ungacha qanaqa shart bida. endi bu bu qaror o'zi qanaqa bo'lishi kerak bu qarorni umuman shu to'xtatish kerak edi vaqtinchalik to apellyatsiya hal bo'lgunch lekin mehdi nima deyapti man bunaqa qilmayman man vaqtinchalik o'ttiz kun sizlarga vaqt beraman bir oy uchinchi may uchinchi aprelgacha sizlarga vaqt bor lekin sizlar manga o'ninchi martgacha manga hisobot berasizlar bu hisobotda nima bo'lishi kerak bu hisobotda sizlar апелляционный davlatdan sizlar degan davlat advokatlariga aytyapti apelyatsioнный suddan mana shu yigirma yigirma bo'yicha apellyatsiyani tez ravishda ravishdaekpdie apellyatsionniy suddan <simitation> shu yigirma yigirma bo'yicha appellyatsiya qarorini tez ekspress ekspeday tez ravishda ko'rib chiqishni so'raysiz degan o'ninchi martgacha keyin agar sizlarga apellyatsioni sud shu bo'yicha agar bironta qaror chiqarsa qani tez chiqaradimi mana shu Ma, apellyatsiyani tez ekspress ravishda chiqaradimi shunga agar qaror chiqarsa shunga rozi bo'lsa man shu apellyatsionni sudini qaroriga e, qarab yana cho'zdirishim mumkin deyapti yana cho'zdirishim mumkin mana bu vaqtinchalik qaror deb bu deganiki masalan hozir bular endi davlat advokatlari o'ninchi martga o'ninchi martgacha mana bu apellyatsion suddan suddan yigirma yigirma ishini tezroq hal qilishni so'raydi tezroq degani bu demak uch oy yetti oy tezroq degani endi uch oy yetti oy qilsak maqsad maqsad mana shu o'zi bizni yigirma yigirma sudni qarorimiz sentyabrni o'ttizinchiga yigirma ikkinchigacha qaror u qaror bo'yicha viza berilishi kerak mehtani maqsadi mehtani maqsadi mana shu apelyatsiyai qarorini o'ttizinchi sentyabrdan oldin olish hal qilish qani viza berilsinmi berilmasin agar berilsin degan bo'lsa demak davlat advokatlari уже davlat departamenti o'ttizinchi sentyabrgacha berish kerak agar berilmasin desa bilamizki уже nima qilishdi qilishni uyog'i endi tson sudga e konstitutsioniyd oliy sudga ketadimi endi uyog'i hali keyin gaplashamiz lekin nimani maqsadi mehtani maqsadi mana shu apelyatsionni apelyatsion ishini shu yil sentyabrgacha hal qilib vizani bir yanli qilib yo beradimi bermaydi buni bir aniqlash shuning uchun bularga nima deyapti mayli man sizlarga o'zimni qarorimni o'ttiz kun o'ttiz kunga to'xtataman sizlardan hech narsa talab qilmayman lekin mani shu o'ttiz kun mana shu lekin manga o'n kunni ichida deyapti mandan manga aytasizlar qani sizlar mana bu uh, aпеяsion sudga murojaat qildilaringmi yo'qmi keyin bu murojaatdan keyin mana shu uchinchi aprelgacha javobni kutamiz deyapti mana shu nimadan apellyatsion usuddan qani bular bironta sizlarga javob beradimi yo'qmi agar javob bersa shunga qarab ish tutamiz agar javob bermasa demak hozirgi manga sud uh, su, hozirgi qarorni mana o'zimni qarorimni to'xtatyapman mana shu qaror bekor bo'ladi to'xtatish qarori demak уже bular nima bo'ladi уже bular vizaga chaqirishga majbur vizani yigirma yigirma bo'yicha chaqirish bo'yicha ishini boshlash kerak chunki bularni hisoboti bo'yicha bu o'n sakkizinchi apreldan уже bular ishga tayyor chaqirishga tayyor bo'lishi kerak bizla уже nima deyapti manga uchinchi aprelgacha mayli man to'xtataman keyin uchinchi aprelgacha kutaman qani apellyatsion sud bu narsani tez ko'rishga rozilik beradimi yo bermaydi demak nima endi bizni endi yana endi uchinchi aprelgacha tushimiz kerak bo'ladi qani apelyatsion sud javobini beradimi bermaydimi javob bersa unga unda уже bizaga aniq уже ma'lum bo'ladi qani yigirma yigirmani nimasi qanaqa bo'lishi qaysi tomonga borilishi beriladimi berilmaydimi endi beriladimi berilmaydimi emas qani bular tez ko'radimi yo'qmi tez degani shu sentyabr bo'lmasdan mana bu apellyatsiya o'z qarorini chiqarishi kerak shuni bilmoqchi qani bu o'zir apellyatsiya agar tez qilaman desa mayli bo'pti deydi to apelyatsion sud hal qilguncha mana shu yigirma bo'yicha yigirmani to'xtatamiz to'xtatadi Tukhdat, e, meda agar bular rozi bo'lmasa bu, yo'q yo, biza xohlagancha vaqt olamiz bir yil yoki bundan ko'p vaqt olamiz desa demak nima bo'ladi demak mana shu qaror to'xtatish qarori vizani bermaslik haqida evazi vizani beradigan qarorni to'xtatish faqat o'ttiz kun muddat amal qiladi undan keyin уже bular majbur bo'ladi berishga yo bular vizani berish kerak yo apellyatsionni sud hal qilish kerak nimadan shu sentabr bo'lmasdan hal qilish kerak viza berilsinmi bermasinmi mana shu hozircha endi yani kimdir tushunmasligi mumkin harakat qildim tushuntirishga xo'p hammaga rahmat